Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, videolarimni ko'rib borish uchun obuna bo'ling. Bugun sizga sizdan kelgan izohlarga qarab, ko'krak bezini qanday qilib uy sharoitida tiklash mumkin, ochilgan ko'krakni qanday qilib o'z holiga keltirish mumkin, shu haqida ko'rsatmoqchiman. Ko'krak tiklash uchun uy sharoitida ko'proq banan yeyish kerak. Kuniga 2 dona banan yeyish kerak har kuni. Banan proteinga boy, shu uchun banan yesangiz ko'krakni o'z holiga keltirishga yordam beradi. Keyin uy sharoitida yog'lar bilan massaj yordamida ko'krakni tiklash mumkin. Har xil yog'lar, efir yog'lari bo'lishi kerak. Detski yog', bolalarga ishlatiladigan Johnson Baby yog'i, lavanda yog'i, ramashka, zaytun yog'i bor bu yerda. O'sha yog'lardan uy sharoitida har kuni ko'krakni 15-10 minut kamida kuniga 2 martadan massaj qilish kerak. Mana shu massaj yordamida ko'krak tiklash mumkin. Yaxshilab yog'ni qo'limizga olib, qo'limizni yog'laymiz. Undan keyin ko'krakni yaxshilab massaj qilishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday qo'lim bilan ko'rsatayapman. Mana shunday qilib massaj qilsangiz, ko'krak bezi o'z holiga kelib, ochilgan ko'krak joyiga qaytishi mumkin oldingidek. Mana shunday qilib uy sharoitida ko'krakni o'z holiga keltirib, ko'krakni yana tiklash mumkin. Bundan tashqari uyda mashqlar qilish mumkin. Ko'krak tiklash uchun mashqlar bor. Mana shu mashqlardan foydalanish mumkin. Mana azizlar, sizdan kelgan kommentariyalarga qarab video qilib boryapman. Dastak uchun sizdan menga bitta layk yetarli. Izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring, men albatta javob beraman. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.